الغلبة. Va, sana katlanın çırali bölüp gitti. Çekilmez. Çünkü yünü kim beze yaptı? Abdül! Birgen yordamın için rahmet. Arzım aydın nüsse? Vah, vah, vah. Sana katın gizcüleyem çırali bölüp gitti ku? Ha, Aycan. Rahmet senge, Abdül. Rara'nın sana katını bezeşke yordamleşkenin için. Ha, shoshmang. Abdul va Nussa ertagalik poygada o'zaro bellashar ekansizlar. Qoyil. Men poygalar uchun velosiped va samokatlarni ham bezashni bilaman. Shunaqa degin. Ketdik. Endi seni velosipedingni bezaymiz. Ah, ovora bo'lma. Bunda hojat yo'q. Va, mening velosipedim Rara'ning samokatidan chiroyli ko'rinadi. Men yutishim shart. Mayli, endi men uyga borishim kerak. Assalomu alaykum. Vaaleyküm assalam. Vaaleyküm assalam. Nega ketib qoldi? Men hali samokatimni to'liq bezatib bo'lmagandim-ku. Abdul ham o'z velosipedini poyga uchun bezatmoqchi. Buncha xudbin bo'lma, ra. Xudbin? Bo'lma. Bu nima degan oyjon? O'zini boshqalardan ustun qo'yuvchi, faqat o'zini o'ylaydigan odamga xudbin deyiladi, ra. Bu esa odobsizlikdir. Tushundim. Unda bir o'zim yutaman deyishim noto'g'ri ekanda. Birgalikda yutamiz deyishim kerakmi? Voy! Olg'ara! Samokating juda chiroyli. Ha, albatta. Biz yutamiz. Qani ketdik. Voy! Qoyil! Abdul, velosipeding juda ham chiroyli ekan. Abdul, uni bir minib ko'rsam maylimi? Uning bezaklari buzilib qolishi mumkin. Keyin poygada yutqizib qo'yaman. Shuning uchun hech kimga bermayman. Hurmatli aziz mehmonlar, barchangizga xush. Boshlanyapti, ra. Yur, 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 yur. Ah, ketdim, ketdim, ketdim. Tezroq, tezroq. Aka, aytingchi, nega Abdul xudbinlik qilyapti? Unchalik emas. Endi biz ham tezroq poyga tayyorlanishimiz kerak. Yur, yur, yur. Bugungi musobaqamiz g'olibi Abdul. Men birinchi o'rinni oldim. O'rgildim. Diqqat, tayyorlaning. Boshla. Qani akajon bo'sh kelmang, qani akajon olg'a. Abdul. Abdul, Abdul. Tur. Qatqilatdingmi? Ha? Lekin menga yordam bermasliging kerak-ku. Yo'qsa, hozir yutqizib qo'yasan. To'g'ri. Axir biz yutishimiz kerak-ku. Oyim, poygalar yutish yoki yutkazish uchun o'tkazilmaydi. Ulardan maqsad do'stlik va birdamlikni mustahkamlash deb aytgan. Axir men yaqin do'stingman-ku. Tabriklayman, Abdul. Sen velosipedlar musobaqasida g'olib bo'lding. Rahmat, ra. Sizlarning oldingizda xijolat bo'layapman. Avval sizlarni raqibdek ko'rdim. Iltimos, meni kechir, ra. Senga velosipedimni minishga ham bermadim. Ha? Nega qizg'anding? Axir, ra. Bo'pti, akajon. Endi uzr sifatida sizlar tank velosipedimni olishingiz mumkin. Mana bu sovrinning haqiqiy egasi men emasman. Sensan musa, qoqilganimda turg'izib qo'yganing uchun. Va! Musobaqadan maqsad sovrin olish emas, Abdul. Balki bir-birimizga yordam berib, yaxshilik ulashishdir. Voy, rahmat, musa.
Yoldan kaçınlar. Tank velisepet geliyaptı. Büyü büyü büyü. Galaba, galaba, galaba. Allah Taala kimningdir mag'lubiyatidan quvonadigan bandasidan ko'ra, kishilarning g'alabasidan samimiy xursand bo'luvchilarni ko'proq sevadi. Bir damlik chinakam g'alabadir. Qochinglar! Voy, voy, voy! Mening velosipedim. Oling. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.